Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchi. Bugun sizlar bilan biz o'rtasida duch kelgan tur xoqonligi haqida gaplashamiz. 6-asrning o'rtalariga kelib, Janubiy Sibir va Oltoy hududida turkiy qabilalar ittifoqi vujudga keladi. Bu turkiy qabilalarning ittifoqini vujudga kelishida Tuvi, Bumin, Asanshotlar muhim rol o'ynadi. Va 552-yilda Bumin bu birlashgan qabilalarning ittifoqini hukmdori sifatida e'lon qilinadi va unga Yabuq Xoqon unvoni beriladi. Turklarning keyinchalik g'arbga yurishiga Istemir boshchilik qiladi va unga ham Yabuq Xoqon unvoni beriladi. Bu turk xoqonligining ma'muriy markazi sifatida Oltoy belgilanadi. Keyinchalik tez orada Turkiya qabilalar Yettisu va Sharqi Turkiston hududlarini egallaydi va 555-yilga kelib Orol bo'yi hududlariga chiqadi. Va natijada ularning sarhadlari Eftallar hududi bilan to'qnash keladi. Va tabiiyki Eftallarning shimoliy hududlari, demak, xavf ostida qoladi. Va aynan o'sha Sasoniylar bu vaqtda Eftallar tasarrufida edi Eron shohi va aynan Sasoniylar ham Eftallarga qarshi harakatlarni boshlab yuboradi. Va Toxoriston Chog'oniyonni Eftallardan Sasoniylar tortib oladi. Orol bo'yi mintaqalarni egallangandan keyin Eftallar bilan Turk xoqonligining to'qnashuvi muqarrar edi. Turk xoqonligi avval Sasoniylar bilan, keyin Vizantiya bilan yaqinlasha boshlaydi. O'z navbatida bunday ittifoqdan Eron Sasoniylar ham manfaatdor edi. Jumladan 530-579-yillarda Eron shohi bo'lgan Xusrav I Anshirvon bu ittifoqni qo'llab-quvvatlaydi va aynan Xusrav I'ning tashabbusi bilan u, ya'ni ittifoq vujudga keladi. Xusrav I Anshirvon turk xoqoni Istemiga kuyov bo'ladi va bu nikoh orqali ittifoq yanada mustahkamlanadi. 563-yilga kelib Eftallarning shimoliy hududidan, demak, turk xoqonligining hujumi boshlanadi. O'z navbatida Eftallarga janubdan Sasoniylar hujum boshlaydi va Eftallar ham janubdan ham shimoldan harbiy ta'zif ostida qoladi. Turk xoqonligi birinchi navbatda Chirchiq, Para vohasiga bostirib kiradi. Uning bosh markazi bo'lgan Choch shahrini egallaydi. Choch egallangandan keyin ular Sirdaryo tomonga qarab harakatini yo'naltiradi. Sirdaryodan o'tib turk qo'shinlari Zarafshon daryosi bo'yiga keladi. Zarafshon daryosidan o'tilgandan keyin avval Samarqand, keyin Kesh, Naqshat egallanadi. Undan keyin ularning asosiy qo'shini Buxoroga tomon hujum qiladi. Buxoro shahri ham 8 kunlik qamaldan keyin taslim bo'ladi. Va natijada 563-67-yillar oralig'ida Eftallar davlati turk xoqonligi va Sasoniylar hujumi natijasida tugatiladi. Va Eftallarning davlati o'zaro taqsimlab olinadi. Buning natijasida Eron Sasoniylarni o'zini hududini shimol-sharqqa tomon kengaytirib, Amudaryo etaklarigacha bo'lgan hududlarni o'z tasarrufiga oladi. Amudaryodan shimoldagi yerlar to Kaspiy sohillarigacha bo'lgan hududlar turk xoqonligi tasarrufiga o'tadi. Eftallar davlati tugatilgandan keyin o'zini hududini shimol-sharqqa kengaytirib olgan Eron Sasoniylari Amudaryo sohillaridan to Suriyagacha bo'lgan hududdagi savdo karvonlari yo'lida o'zining asosiy nazoratini o'rnatadi. Uzoq sharqdan Eron hududigacha bo'lgan masofadagi savdo yo'llarini, demak, turk xoqonligi o'z tasarrufiga oladi. Endi turk xoqonligining boshqaruvi to'g'risida biroz to'xtalib o'tamiz. Turk xoqonligi aholisi ikki qismga bo'lingan. Demak, ularda ham o'tiroq aholi, ham chorvador aholi mavjud bo'lgan. O'tiroq aholi dehqonchilik, savdo-sotiq, hunarmandchilik bilan mashg'ul bo'lgan. Chorvador aholi esa o'zlariki ko'chmanchi chorvachilik bilan shug'ullangan. Turk xoqonligida ko'chmanchi chorvador aholini qora budun yoki budun deb nomlashgan. Uluq el hokimini yabg'u deb atashgan. 10 ming askarni safga tortadigan
qo'shinni qo'mondonni tuman boshi deyishgan va bu 10 minglik qo'shinni shot deb atashgan. Turk xoqonligi garchi ulkan katta sarhadlarni o'zida birlashtirgan bo'lsa-da, chinakam markazlashgan davlat emas edi. Sababi bu davlat turkiy qabilalar ittifoqidan vujudga kelgan edi va bu qabilalar ittifoqini xoqon boshqargan. Hukmdorning boshqaruvi urug' aymoqchilik an'analariga tayangan harbiy ma'muriy boshqaruvga asoslangan edi. Shuning uchun ham biz Turk xoqonligini markazlashgan davlat deb atay olmaymiz. Turk xoqonligi ulkan hududlarni biz aytib o'tdik, o'zida mujassamlashtirgandi. Turk xoqonligi mahalliy bosib olingan o'lkalarni ichki ishiga aralashmagan. Ya'ni ulardan faqat boju yasoq olish bilan cheklangan. Va aynan Turk xoqonligining turli harbiy qabilalar ittifoqidan vujudga kelishi va bu qabilalarning o'z navbatida mustaqillikka intilishi va mahalliy boshqaruvning mahalliy hukmdorlarga berilishi va ularning ham o'z navbatida mustaqillikka intilishlari oxir-oqibat xoqonlikni zaiflashtirdi. Bundan tashqari, o'z navbatida Eron, Vizantiya kabi yirik davlatlarning bilan raqobat ham Turk xoqonligini tobora zaiflashtira borgan. Natijada 6-asrning 80-yillariga kelib, Turk xoqonligi ikkita mustaqil davlatga ajralib ketadi. Bular G'arbiy Turk xoqonligi va Sharqiy Turk xoqonligi edi. Demak, Sharqiy xoqonlik hududlari Oloy tog'laridan to uzoq sharqgacha bo'lgan. Ya'ni bu Janubiy Sibir, Mo'g'uliston va Shimoliy Xitoy hududlarini o'z ichiga olgan. Va o'z navbatida Sharqiy xonlikning markazi sifatida O'tikan vodiysi belgilangan. O'tikan vodiysi hozirgi Mo'g'uliston hududida joylashgan. G'arbiy Turk xonligi esa Oloy tog'laridan, demak, g'arbdagi joylar, ya'ni Sirdaryo, Amdaryo havzasi Sharqiy Turkiston Yettisuvni o'z ichiga olgan va Yettisu bu xoqonlikning ma'muriy markazi etib belgilangan edi. Endi qisqacha G'arbiy Turk xoqonligining ijtimoiy, iqtisodiy, siyosiy boshqaruviga biroz to'xtalib o'tamiz. G'arbiy Turk xoqonligi ham aytib o'tdik, Sharqiy Turkiston, Yettisu, Amudaryo, Sirdaryo havzasidagi juda katta hududni o'z ichiga olgan edi va bu yerdagi aholi ham chorvador va o'tira qismlarga bo'lingan edi. O'tira aholi o'z navbatida dehqonchilik, hunarmandchilik, savdo-sotiq bilan shug'ullangan va sovuq tilda gaplashgan. Ko'chmanchilar aholisi, demak, asosan turk tilida so'zlashgan va ular chorvachilik bilan mashg'ul bo'lgan. G'arbiy Turk xoqonligi 7-asrning 1-yarmiga kelib nihoyatda kuchayadi. Bu xoqon Tunyo bu davriga to'g'ri keladi. U 618-630 yillarda G'arbiy Turk xoqonligini boshqargan xoqon hisoblanadi. Va aynan mana shu 7-asrning 1-yarmida G'arbiy Turk xoqonligining chegarasi, demak, sharqda Oltoy tog'laridan janubda Sind, ya'ni Hind daryosi bo'ylarigacha bo'lgan hududlarni o'z tasarrufiga olgan edi. G'arbiy Turk xoqonligi demak, xoqon tomonidan boshqarilgan Yabu unvoni faqat xoqon xonadoniga mansub kishilarga berilgan. Lekin Tonyabu davriga kelib, mahalliy, ya'ni bo'ysundirilgan hududlarning hukmdorlariga ham Yabu unvoni berila boshlaydi. Maqsad ularni markaziy hokimiyatga jipslashtirish edi. Lekin ichki kurashlar G'arbiy Turk xoqonligini yemira boshlaydi va asta-sekin G'arbiy Turk xoqonligi ham yemirila boshlaydi. G'arbiy Turk xoqonligi 7-asrning 1-yarmida kuchaygan dedik. Aynan o'sha vaqtda Xitoy bilan aloqalar juda kuchaygan va o'sha vaqtning o'zida Xitoyga 9 marta elchilar jo'natilganligi manbalarda qayd etilgan. Va aynan mana shu G'arbiy Turk xoqonligi hukmronligi davrida dehqonlar tomonidan kasharozlarning yerlarini egallash, ularning yerlarini tortib olish jarayoni kuchaya boshlaydi. Va bunday jabr-zulmlarga qarshi mahalliy xalq qo'zg'olonlar ko'targan. Shunday qo'zg'olonlardan biri, demak, Buxoro atrofida bo'ladi. Bu 585-586 yillarda bo'lib o'tgan Abroy boshchiligidagi qo'zg'olon.
Abro o'zi ham Xoqon xonadoniga mansub kishi bo'ladi. Va natijada ular dehqonlarning yerlarini tortib ola boshlashdi va Abro qo'zg'olonidan jabr ko'rgan dehqonlar o'z yerlarini tark etadi va ular Turkiston va Taroz atrofiga borib joylashadi. Va ular Turk xoqonidan yordam so'raydi. Va o'sha vaqtda Turk xoqoni Qorachorin Turk o'g'li Sherikishvar boshliq qo'shinni jo'natadi. Va bu qo'shin kelib Qo'zg'olon bostiriladi, Abro'y qatl etiladi va Kadivar xizmatkorlar egalariga qaytarib beriladi. Hurmatli tinglovchi, shuning bilan bugungi mavzumiz nihoyasiga yetdi. Agar mavzumiz sizga manzur kelgan bo'lsa, kanalimizga a'zo bo'ling va like bosing. Xayr, salomat bo'ling.